Assalomu alaykum, hurmatli ko'rpadigilar. Men sizlarga mana inkubatsiyamni ko'rsatib o'tmoqchiman. Mana mana shunaqa ko'rib turganingizda yaxshilab mana shunaqa o'rasizlar. Bularga havo kirish shart emas. Doim 2 sm bo'lguncha mana teshilmagan. Ko'rib turganingizda teshilmagan. Adnarazir idish, mana shunaqa adnarazir idishga solasizlar. Bular уже ochilgan ulitkachalari. Mana sotuvda bor, sotaman. Kimga qiziqsangiz, mana shu bolachalarni boqishga zakazlarni lichkam yozsangiz, kichkinda mana retikalarni bolachalari. Mana mana shuna qilib inkubatsiya qilasiz, inkubatsiyadan ochilgan ulitkalar bular birin-ketin ochilaveradi. Bularga temanglar, nimagaki ko'rib turganingizda mana men bu ulitka ochilgan ulitka ochilmagan mana tuxumlarni mana ko'rib turibsizlar. Yeydi. Kalsiy bilan o'zini oziqlantiradi. Mana mana bitta mana kalsiy bilan oziqlantirishyapti. Hammasi top-top bo'lib yeyishadi. Mana ichida ham mana bor. Mana. Xullas, ularga temaysizlar. Va temagan holatda salatning barg bilan faqat salatning barg bilan boqilinadi bular. Chunki ularga olma yoki anaqa bodring, kabachkilar bermaysizlar. 3 sm'dan keyin, 2.5 sm'dan keyin bersangiz bo'ladi. Lekin hali bular chaqaloqqa bermasangiz ham bo'ladi. Mana mana shunaqa qo'ydinglar, yana ustini yopib qo'yasizlar, o'rab. Bularda dimli havoda, namli havoda bular o'zini juda ham yaxshi his qiladi, tez katta bo'lishadi. Ovqatlarni ko'rib, ko'tarib qo'yib yeb qo'yishadi. Agar mayda eski ovqatlardan qolgan bo'lsa, agar olib tashlab turib, toza yangi ovqat solib qo'yasizlar. Chaqaloqlarni kunida 2 martalab ham qarasizlar bo'ladi. Mana bu yerda yana bor. Inkubatsiyamdagi ulitkachalar. Bularning ovqatlari hali turibdi. Mana ustiga chiqib olishgan, ko'rib turganingizdek. Mana retikalar bular hammasi. Minsimdan sotuvda retikalarim. Boqish unaqa qiyin emas. Ovqatlari bu eski ovqatlarni olib tashlaysizlar. Mana mana shunaqa yopishib olishadi. Mana yeyishadi, mana teshib tashlashgan, ko'rasizlar. Keyin sekin-sekin ularni churasizlar. Tuzog'iga eski ovqat olib tashlaganingizdan keyin toza ovqat solasizlar. Mana top-toza joylari. Mana qolganlar shuni qolsa ham bo'ladi. Bularga ham mana skorlupasini yevatdi. Mana mana ko'rayotgan bo'lsanglar, mana mana ichida skorlupasini yevatdi bu ulitka. Mana shunaqa skorlupalarni yetdi. Bu yog'i ochiladi, qolgani mana chiqadi keyin. Mana bunisi ham uje yorib chiqyapti. Mana shunaqa qilib, mana bunaqa ichidagini ham bir xillarini yeb qo'yishadi. Mana bu kuchsizlar. Mana shunaqa bo'lib qoladi. Kuchlilar yashab qoladi. Kuchsizlar mana shunaqa o'zi sirtirovka bo'lishadi. Mana bitta o'sha ochilgan mana. Xullas, qizajonlar, zakaz bersanglar, dastavkalarim bor. Ulitkachalarni mana shunaqa qilib boqasizlar, qiyin emas, bemalol boqib olasizlar.